Oling. Olib beraman senga. Bismillahirrohmanirrohim. Bugun bizani menyumizda mosh kichiri. Mosh kichirini mana shunaqa chiroyli qilib tayyorlashibdi. Buni hozir baham ko'ramiz. Sizlar bo'lsa videoga like bosib, kommentariyalarda izohlaringni qoldiringlar va mosh kichirini yaxshi ko'radigan do'stinglarga tashib qo'yinglar. Qani, bismillah. Bunaqa garmdorlar bilan mosh kichirni mazasi вообще zo'r. Просто video слишком uzun bo'lib ketishi mumkin. Hammanglarni yaxshi ko'ramiz. Har doimgidek videoga likelarni bosishni to'xtatmanglar. Sizlarga yangi kontentlarni kutish chiqarishda biz ham to'xtamaymiz. Salomat bo'lasizlar.